Bir ota o'g'liga shunday degan: "Ayolni sinash uchun puldan foydalan, erkakni sinash uchun ayoldan foydalan." Odamlar orasida ovqatini suratga olib ijtimoiy tarmoqqa qo'yadiganlar odatda quyi tabaqaga mansub bo'ladi. Ular hayotning chuqur qatlamlariga hali yetib bormagan tajribasiz odamlar. Sayohat rasmlarini qo'yadiganlar esa odatda o'rta tabaqada bo'lishadi. Ular endigina yeyish, kiyish muammosini hal qilgan bo'lishadi. Haqiqiy boylar esa farzandlariga inson tabiatini chuqur tushunishga o'rgatishadi. Kambag'allar esa bolalarini faqat texnik bilimlarga to'ldirishga urinishadi. O'g'il bu so'zlarning har birini diqqat bilan tingladi. Keyinchalik Garvardga qabul qilinganda otasi onlayn maqtanmadi, dabdabali ziyofat ham qilmadi. Faqatgina bobosini va buvisini chaqirib, sokin oilaviy kechki ovqat uyushtirdi. O'qishni tugatgach, o'g'il o'z biznesini boshladi. Tez orada millionlab pul topdi, uy va mashina oldi. Ammo bayram kunlari uyga qaytganida otasi hali ham qo'ni-qo'shniga va qarindoshlariga shunday der edi: "Uy ham, mashina ham kreditda, har oy arang to'laydi, qiyin hayot." Bir kuni o'g'li jahli chiqib so'radi: "Dada, nega boshqa otalar farzandining muvaffaqiyatini ko'klarga ko'taradi, siz esa doim kamtarlik qilasiz? Nima, men bilan faxrlanmaysizmi?" Ota xo'rsinib javob berdi: "O'g'lim, men qanday his qilishim mumkin emas, muhimi sen tushunishing kerak. Inson yuragi murakkab, kambag'al bo'lsang hech kim e'tibor bermaydi, boy bo'lsang uzoq qarindoshlar ham seni izlab keladi. Qarindoshlar sening baxtingni tilaydi, lekin baribir ichidan sendan yuqori bo'lishni istaydi. Bu dunyoda faqat ota-onanggina sening muvaffaqiyatingdan chin dildan xursand bo'ladi. Sen ajoyib inson bo'lding, lekin hamma tengdoshlaring hali bunga erishmagan. Qanchalik yuqoriga chiqsang, shunchalik boshqalarning senga nisbatan hasadi ortadi. Kimdir ortingdan yomon gapiradi, kimdir yordam yoki pul so'rab keladi. Kamtarlik bu faqat odob emas, balki o'zingni himoya qilish yo'li." Buni eshitib, o'g'il nihoyat anglab yetdi. Inson tabiatini tushunish shaxsiy g'alabalarni nishonlashdan ko'ra muhimroq. Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kommentariyada bitta 100 raqam emojisini qoldirib keting va Luminex kanaliga obuna bo'ling.